Ketmadi dadimi? Qo'rqitib yubordingiz. O'rtalaringdagi suhbatni o'z quloqlarim bilan eshitgim keldi. Shunga ketmadim. Ha, shifo topsangiz ham ishonmabsiz-da. Ha? Bu hayotda otadan boshqasiga ishonib bo'lmas ekan. Eng ishonganlaringiz ham payti kelganda chalishga harakat qilar ekan. Ha. Bu mol dunyo insonni har ko'yga soladi. Ko'r hassasini bir marta yo'qotadi. Menga ishonsangiz bo'ladi endi. Shep, ketdingmi? Ketdik. Oldi eshikdan chiqib ketaveramiz. Anu ham ketibdi. Zavodga ham yangi texnikalar olib keldik. Qanchaga oldilar? 45 mingga oldik buni. Ana telba sinfdoshimga anchadan bas ko'rinmayapti dedi. Bu telbani 500 dollar qarzi bor edi menda. Qanaqa qarz? Sog'lik paytda to'yona berdim 500 dollar qaytaraman dedi. Aniq berganmisiz? Hamma berganman. Bergan bo'lsangiz mana. Sog' bo'linglar. Do'stimiz yaxshi bo'lib qolsin. 500 dollar qarzingiz bormidi rost bilan? Yo'q, 500 emas. 50 dollar to'yana bergan. To'xta. Indama. Kimi kimligini sekin ko'rib boryapman. Arqamni uzun tashlab qo'yaveramiz. Aziz, hamma keldi. 3 yanvargacha damida nima qilyapsizlar? Esladim. Esladim. Nimani esladingiz boshliq? To'nimni siz olib bergansiz a? Shuni esladim. Hozir chiqaman. Nimaga unadi dedingiz? Yuragini chiqarib yuboray dedingiz-u. Deb qo'y. Yuragiga g'ulg'ula solib qo'ydi. Buni tezroq yo'qotmasam bo'lmaydi. O'ziga kelayotganga o'xshayapti. Buni tezroq yo'qotmasam bo'lmaydi. O'ziga kelayotganga o'xshayapti. Ana kelyapti. Azizbek, bu ishxonada o'z ko'z quloq bo'lib turing, a? Men boshliqni bir aylantirib kelay. Men sizni zo'r joyga boraman. Mana yuraveramiz, shef. Shef o'zini olib keldim. O'tiring. Bu hali ham tirikmi? Yaqinlashib qo'ying. Tez orada qutulamiz, shef. Qayerga keldi? San jim o'tir. Shef, nimaga chaqirtiruvdingiz? Ma, buni ichgiz. Kecha berganingni tayyorlatirib berganman. Ha, ich. Ich. Ichasan. Bo'ldi. Jim yotgin, a? Shef, Dozasini ancha kuchaytiribsan a? Tezda hushidan ketdi. Mana u sani do'ling. Yaxshi ishlayapsan. Qutulganimizdan keyin 10 barobar qilib beraman. tabiban do'li olgan. U ham biz bilan, shef. Yana bir marta chiqsa, joyiga keladi. Shef, siz bor, biz bor.